Da, çok bu sanayi kolluktu liginden taşkara. Yok yok yok, bu fakat geoloji işleri. Nefti gazlı geoloji. Özbek nefti gazlı geoloji. Özbek nefti gazlı geoloji. 125 milyon dolar. Yıl yakını geçe şuna cevap verirse. Cevap veremez. Hiç kandaya kanivertatça soramayız. Yok, çok özür dilerim. Yaşı. Milyon dolarını. Yıl yakını boyunca neçi payız var? Şunca ötken yılları maili 20 milyar da olsa yapırmalık. Ötken yılga bugün infinisitse boyunca bana skvajınlarda kança pul beri yaptız. Kança gaz ve neft kopayadı? 657 milyon kubometre gaz kopayadı. Kança? 657 milyon kubometre. Bunu ne mi çekeyim? Kelasi yılga sokbat buramaz, bu 5 milyar kopaydıramız. Bu 657 milyonunuz hiç yapmaz bu. Bu şarmandalı bu. Şunca pul veririm. Znaç, siz umuman tergerli kımagansız neft boyunca. Bu bir. Bu gapınız menge umuman namakul. Siz yaş içiye kırmagansız. İkinci menge bir de savalga cevap verin. Bana Ustrans gazlı pulünü Canap Sultanov bindi. Hamma yerini tazala verdik. Kaysı davlette Ustrans gaz bunda avukalda. Hiç kaysı davlette çabuk. Ahuş siz şu davlette vakilik siz başvazır orun basar. Siz şu neçe yıldan beri şu sahane yiyen sıkısınız. Nema gel şu pulunu cöyge koymayızlar. Nema için şu Mahmud'u siz özünüz tavsiye kıldınız. Biz koyduk bana o uğurluk kıldı. Bir tanesi türmada yattı. Vaga yaptı genlerse. Bundan ki Mahmud'u geldi hiç bala kımadı. Kanı nema. Kança siz bana şunu tayı getişip dibitordu. Kaçan cöyge koyas. Kança bana hamma başvazır onun basarak şu savağı. Kança Nida yumkanı koyarsınlar, kanca debitori cöyü koyup, manga investitse kırgız asılar. Bu masa manga sizi boşluyken başvazını umuman gerekemez. Смотрели. Сколько денег до конца года у Трансгаза, вот ты как руководитель, только подумай, скажи, поставишь на казну государства. Сколько денег возвратишь? Шакат Иванович, при той системе, которую мы сейчас наладим и отрабатываем в Ташкенте, в Ташкенте... Слушай, я тебе вопрос задаю, ты можешь отвечать? Нет, профессионально. Я понял, Шакат Иванович. Говори, не надо мне твои эти все. Тот мне говорит всякие небылицы, ты мне говоришь. Вы вообще способны работать или нет? Вот это на вопрос. Скажи, сколько денег поставишь? Вот так. Чего ты сюда пришел? Я тебе это государственные деньги спрашиваю, не твои и не мои. До конца года, Шакат Иванович, 90% собираемости мы обеспечим. Алишер Сайдамбасович, я тебя очень уважаю. Вот я милиции, почему вот это, мы поменяли министра тоже. Вот когда мне говорят проценты, знаешь, это хуянат был. От какого процента 90% ты обеспечишь? От 3 рубля или от 100 миллиардов долларов? Ты мне говори, зачем ты мне такие вещи говоришь? Что, я с учителя пришел в школу, что ли, сюда? Mana G'ulom Joynovich, savolga javob berish. Mana eng maqtagan rahbaringiz. Тебе не стыдно? Тебе же сказали подготовиться. Вы все привыкли, на ура-ура пройдет совещание. Не пройдет на ура-ура. Если не можешь управлять, скажи, что я не смогу. Такой балласт попал. Мы же тебе жилияшнятлярнопкелдикку. Что ты технар, понимающий человек, пастагишты, блядады, шуртан, нефтегазы, джой-джой, хуйган, адамды бапкелдик. А? Я думал, что ты подготовишься. Нефтегаз умуман не готов. Ты совершенно не готов. Вот я тебе объявляю выговор и даю 6 месяцев. Чтоб ты с Устрангазом, со всем на сегодняшний поставили, всех своих собери, вот это выговор донеси до всех. Алишер Сайдабасович, ты понял, да? Есть. Ибрагимов, Нормат Садулаевич, Иштан Алиш Таклив Хламан, Уртах Ибрагимов, Гулам Джан, деген, Гулам Инамочка, 15 күн дейчиле, рахбар болып, адам топас. Шындыңыз ми оң? Да. Иштан Алиш. Bartur Cengi.
Uznefti mahsulotlarida rahbariyam Sultanov Baxtiyor Sabirjonov ham ishdan olish. Va buni nega 15 kun ichida bu odam hamma narsani hisob-kitob qilsa, keyin men o'zim aytaman nima qilish kerak. Hozir buni nega odam topish kerak? Chin bir tushunakkan, hisob-kitobni bilakkan odam. Nima aytsangiz, bu odam mana hozir ham hali tushunmayaptiki, davlatga qancha zarar yetkazyapti bu odam. Zarar. Sultanım, şunu değil mi? Ben senin içime teyken ben. Sen sıllık bulup kaçan geçe yürüyüşün mümkün? Kaçan geçe yürüyüşün mümkün sıllık bulup? Hemen gözünde arabayı tartın dedim. Onun için ben 3 saat dakikat kıldım. Ne tergeli kime geldi? Ne insan? Kulasak olamaz. Ne mi? Kulasak olamaz. Ne mi kulasak? Kulasak başka yerde kulasak. Biz özümüz klasiklamız, dur cengi. Niçin matesi getirgen? Ey canav rozuk olup, standartı içe kirin kirin. Bir ahmağda apkep otuz koydunuz. Kıp kızıl oğru adamda apkep otuz koydunuz. Hakikaten sana kaç sokadın, maç bu manayı. Yürüp de alır, pasportu sizde ya. Ben bilemem bunu, makanda yakılıp cacaya koyuştuk onu. Şunun için iminifti işten alış. Taklif ve bana şu taklifti, bura 15 gün içinde yangı şu hozirgi zamonni tushungan va soatligisi bor. I Ulug'bek Ubaydullayevichga men mana sizga ogohlantirib xayfsan bermoqchiman nima uchun. Mana o'zingiz tasavvur qiling, oldingi kompleks bilan sizning kompleksingizning hajmi qanday kichkina, to'g'rimi? Lekin siz ham bosh vazir o'rinbosarisiz. Siz ham kabinetda o'tiribsiz, majlisda o'tirasiz, chiroyli bo'lib hammalaring. Aravani tortish bo'yicha hech kim avtoprom dabdala bo'lgan buranda sohada o'zgarish yo'q. Shuning uchun Ulug'bek Ubaydullayev, siz yosh rahbar bo'lib qolib, bu lavozimni buni qadriga yetmayapsiz desak to'g'ri bo'ladi. Qadri degani odamlarni bu juda katta ehtiyoji. Sizni katta-katta sohalaringizda agar avtomobillarni Rossiyaga bo'lmasa, Ukrainaga sotish kerak, Ukrainaga bo'lmasa, kechirasiz, men sizni nima uchun Pokistonga yuboryapman ertaga ham? Borib so'rma, otang yaxshi, onang yaxshi deb mashinani olib borish kerak yerga. To'ldirish kerak. Har bir mashina u ishchi joy, har bir mashina sotilgan valyuta u. Nimaga o'zingizni qiynamaysiz? Sizda hamma vakolati bor. Bironta odamni men ko'rmayman o'zlaringni yondirganlaringni. A u o'sha bizni transformator butun O'rta Osiyoga sotilardi bir paytlar. A uni hozir mavqeyini shunday qilsa bo'ladi. O'rtoqlaringiz bor Koreyada, Xitoyda likkinlab davlat cheklariga borib kelasizlar hammasaring. Bizga o'xshab har narsaga bormagan kishilar, faqat davlatma davlat yurgansizlar. Bitta narsa olib kelmaganlar kishilar. Shuning uchun o'sha transformatorni ham tezroq hidoyat degan vallomat faqat byurokratiyani biladi, boshqa hech bilan bilmaydi. Ti получил моё поручение? А я 3 ой qilib chasasam. 3 ой chasasam yana. Твоё счастье, что ты сюда сегодня не пришёл. Шунарли. Вообще, саны, ман баш вазыр орын басарыга айтаман, с тобой надо уже прощаться, потому что ты аяғын ерден узылген на инсап сан. Кордыңыз мы, мана ман сізге хамма гапты, кайсы гапты, натору гап гапын, хамма соқан. Хамма соқан. Сіз комплекс рахбары, кайсы соқаны удда бран кылдыңыз, кайсы, юрупсіз годай, ман баш вазыр орын басарыга. Бронта соқаны, пчақын лаккан соқаны, бір намунақ көрсетам мейман. Ман qiynagan odamni juda yaxshi bilaman, o'zini qiynab bo'lmasa, men u odamni qo'lda ko'tarishga roziman. Ana tomoshabin bo'lib o'tirgan odam bilan men hech qachon ishlamayman. Ana shuni biling. Hammamiz vaziyatni yomon deymiz, faqat yomon deyishga bilasiz. A yomon bo'yicha kim qilib yaxshi qilish kerak? Kim yaxshi qiladi? Sizlar yaxshi qilishlari kerak, men yaxshi qilishim kerak. Shuning uchun men bugun yiqqanim mana sizlarga salgina mana shu nima deydi, dunyo qarashlaringni o'zgartirish emas, umuman nima uchun shunda 32 millionda shunda 3ta 4ta bosh vazir o'rinbosarlari bor? Nima uchun? Aravani tortish uchun, kabinetda o'tirish uchun emas, balandparvoz raport berish uchun emas. Men birontalaringiz profilingizni o'qisam yiroqdaman, kerak bo'lsa o'zim o'rganib olaman joyiga borib. Menga natija kerak. Proward maqsad kerak, odamlar rozi bo'lish kerak. Shuning uchun hamma narsani bugun o'z nomi bilan salgina ochdik. Agar o'zlaringga hurmat qilsalaring, mana shu bosh vazir o'rinbosari, mana bosh vazirimiz, yangi birinchi o'rinbosarimiz mana Ochilboy Jumaniyaz. Men o'ylaymanki, biz mana shu bundan keyin
e'tiboringiz